Ering bormi? Mayli, farzanding bitta bo'lsa-da, shunisiga ham shukr. Uchta. Uchtami? Bir xatoni xuddi o'sha odam bilan 3 marta takrorlash mumkinmi? Bir odam bilan emasda. Shu qizimiz bo'ladi. Qiz juda kichik ekan. Hali go'dak-ku. Ko'rinishiga qaramang, opa. Chaqqongina qiz. Ukalarini ham o'zi katta qildi. Qizinglarni olib ketinglar, Husayn og'a. Tinchlikmi? Qizimiz beodoblik qilib qo'ydimi? Yo'q. Aslo. Unday emas. Gap o'g'limda. Qizga zulm qilyapti. Bir kuni o'ldirib qo'ymasaydi. Birimiz zulm ko'rmadik, opa. Hech nima qilmaydi. Ozgina sabr qilsin. Bor pulim shu. Keta qol. Bu yerdan qutul. Ortga qayta ko'rma. 13 yoshimda ona bo'lganman. 14 yoshimda ham, 15 yoshimda ham ona edim. O'zim xohlabmanmi buni? Yodingizdami? Meni birinchi marta qanchaga sotuvdingiz? 2000 ga. Keyingisida arzonlashib qoluvdim. 500 lira oluvdingiz. Uchinchisida bir qurush ham ololmadingiz. Mana, oling shularni, oling.